Aziz tomoshabinlar, salom. Londondan BBC O'zbek ko'rsatuvini boshlaymiz. BBC yangiliklari bilan bugun men, Luiza Iskandari. Jalloboddagi qamoqxonaga qilingan hujum natijasida 20 dan ortiq inson qurbon bo'lgan. Hujumda mas'uliyatni doish o'z bo'yiniga oldi. BBC tadqiqotiga ko'ra, Eronda COVID-19 dan vafot etganlar soni rasmiylar e'lon qilganidan 3 barobarga ko'proqdir. Afg'onistonda davlat idoralarining onlayn safhalarida o'zbek tilida xabarlar berilishi xush qarshilansa-da, tilni rivojlantirishda hanuz kamchiliklar borligi aytilmoqda. Yani kitoblarni chopi 6-sinfdan yuqoriga o'tmadi. Afg'oniston xavfsizlik kuchlari Jalloboddagi qamoqxonaga hujum qilganlarga qarshi amaliyotlarni tugatdilar. Nangarxor viloyati rasmiylariga ko'ra, hujumda kamida 29 kishi halok bo'lgan. Hujum yakshanba kuni kechqurun boshlanib, yuzlab mahbuslar qochib ketgani xabar berilmoqda. Hujum mahbuslarni ozod qilish maqsadida qilinganmi, yo'qmi, hozircha aniq emas. Doish hujum uchun mas'uliyatni o'z bo'yniga olgan. Tafsilotlar bilan Fozil Ahmad yolg'iz. Qurolli guruhning hujumlari kecha soat 7 da boshlandi. Birinchidan portlovchi modda joylashtirilgan motor portlatilgan va ortidan qurollilar binolarga hamla qilganlar. Ulardan bir tadodi 5 qavatli binoga va ayrimlari qamoqxonaga bostirib kirganlar. Birinchi portlashdan ko'p vaqt o'tmay, men juda ko'p odam jarohat olganini ko'rdim. Yaradorlarga yordam bera olmay, mahaldan chiqib ketdim. Chunki orqa qismimda portlash yuz berdi. Amniyat kuchlaridan minnatdorman, yetib kelib vaziyatni nazoratga olishdi. Jalolobod qamoqxonasida 2000 ga yaqin mahbus jumladan Taliban va Doish jangchilari saqlanmoqda. Hujum paytida bir qancha mahbus qochib ketgani aytildi, ammo ulardan bir tadodi yana hibsga olingani haqida xabar berildi. Qamoqxonada ba'zilarga o'q tegdi va yaralandilar. Ular tirikmi yoki yo'qmi bilmayman. Ular bizni tashqariga chiqinglar, nega bu yerda o'tiribsizlar deyishdi. Bizlarni tashqariga olib chiqishdi. Ko'ryapsizmi? Kiyimim bu tortishuvda yirtilgan. Hayotimizni saqlab qolish uchun chiqishga majbur bo'ldik. Amaliyot davomida Mudofaa vazirligining Louis Dreystizi Muhammad Yosin Ziyo Jalolobodga safar qildi. Qurbon hayitining 3-chi kuni hamda toliblar va afg'on hukumati o'rtasidagi otashkesimning oxirgi kunida ushbu hujum sodir bo'ldi. Taliban bunga aloqalari yo'qligini aytgan, ammo Doish guruhi hujum mas'uliyatini o'z zimmasiga oldi. Nangarxor Doishning asosiy markazi edi. Afg'oniston hukumatining nazarida shu paytga qadar Doishning kamida 6 rahbari va yuqori martabali qo'mondonlari yo o'ldirilgan yoda hibsga olingani tufayli bu guruh mamlakatda parchalanib ketgan. Lekin kechagi hujum shuni ko'rsatadiki, Doish nafaqat yo'qolmagan, balki hozir ham jiddiy tahdid solishga qodir. Fazil Ahmad Yalg'us, BBC Kobul. BBC'ga ma'lum bo'lishicha, Eronda COVID-19 dan vafot etganlar soni rasmiy raqamlardan 3 barobarga ko'proq ekan. Hukumat tarkibida ishlovchi bir shaxsning BBC'ga yuborgan hujjatlarida korona qurbonlarining soni 42 ming deya ko'rsatilgan. Rasmiylar esa o'lganlar soni 14 ming atrofida deb aytishadi. Eron sog'liq vaziri asl raqamlar yashirilganligini rad etgan. BBC xabar nigori Behran Tajdin guzorishi. Umrning oxirgi lahzalari. Husayn Molaviy 19 fevralda rasman Eronning ilk COVID qurboni deya qayd etildi. Ushbu videoni uning shifokor ukalari ijtimoiy tarmoqlarda tarqatishdi. Shundan so'ng rasmiylar COVID-19 eronliklarni o'ldirayotganini tan olishdan boshqa choralari qolmadi. Ammo u virus o'ldirgan ilk eronlik bo'lib chiqmadi. BBC hukumatga tegishli deb ishonilgan ikki rasmiy hujjatni ko'rishga muvaffaq bo'ldi. Hujjatlarda COVID-ga chalingan hamda o'limi virus tufayli deb taxmin qilingan har bir bemor qayd etilgan.
Bu ma'lumotlar Eronda koronavirus oldinroq tarqalgani va rasmiylar aytgandan ko'ra halokatliroq bo'lganini ko'rsatadi. Hujjatlardan ilk qurbon to'liq bir oy oldin berilgani ayon bo'ladi. Ushbu raqamlar fevral va mart oylarida COVID-dan o'lganlar soni rasman aytilayotgandan 10 barobar ko'p bo'lganini ko'rsatadi. 20-julaygacha shifoxonalarda jami 41,952 inson vafot etgan. Bu hukumat aytayotgandan 3 marta ko'p. Raqamlarga binoan Eron dunyodagi virus eng ko'p tarqalgan 5-chi mamlakat bo'lib chiqadi. Qo'limizdagi hujjatlar jiddiy ahamiyatga ega. Qog'ozlarda katta sonda shaxsiy va tibbiy ma'lumotlar berilgan. Ismlar, adreslar, telefon raqamlari va kasallik tarixlari. Bu ikki hujjatda 500,000 kasal qayd etilgan va BBC raqamlarining haqiqiymi yo'qligini o'rganishga qattiq harakat qildi. Hujjatlarni oshkor qilgan shaxs bunday ma'lumotlarni berish xatarli ekani, ammo arzishini aytdi. Hayotimni xatarga qo'yib, men sizga mamlakatning barcha shifoxonalaridagi kasallik va o'lim hollari ro'yxatini jo'natyapman. Men ushbu raqamlarni o'z xohishingizga ko'ra chop qilishingizni so'rayman. Shunda ba'zi bemorlar hayotini saqlab qola olamiz. Eron nima uchun kasallik ko'lamini yashirgan? Pandemiya fevralda parlament saylovlari oldidan boshlandi. Rasmiylar saylovdan keyingina virus tarqalishini oldini olishga qaratilgan cheklovlarni joriy etishdi. Iqtisod allaqachon chuqur inqirozda ekan, hukumat bizneslarni bahor o'rtalarida ochishga izin berdi. Davlat rahbarlari balki zaiflikning har qanday alomatidan dushmanlar foydalanishi mumkin deb qo'rqishgandir. Pandemiyaning haqiqiy ko'lamini yashirish sababi ham shudir ehtimol. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz. Kunning boshqa xabarlari. Filippin jamhur raisi Rodrigo Duterte mamlakatda koronavirusga qarshi kurash uchun 10 minglab qo'shimcha tibbiyot xodimlarini ishga olishni va'da berdi. Avvalroq shifokorlar sog'liq tizimi qulash arafasida ekanligi haqida ogoh bilan chiqqandilar. Mamlakat poytaxtida qat'iy karantin choralari kiritilgan. Fransiyaning dori ishlab chiqaruvchi shirkati Sanofiga qarshi qasddan bo'lmagan odam o'ldirish ayblovi ilgari surilgan. Bunga 4 ayol tomonidan homiladorlik vaqtida shirkat ishlab chiqargan dorini iste'mol qilishlari ortidan farzandlari vafot etgani sabab bo'lgan. Tadqiqotlar shuni ko'rsatganki, Depakin dorisini qabul qilgan ayollar farzandlari jiddiy kasalliklar bilan dunyoga kelganlar. Shirkat ayblovlarni rad etgan. Amerika fazoni o'rganish markazi NASA'ga ko'ra, fazoga parvozlarning yangi davri boshlanmoqda. Avvalroq xalqaro fazo stationiga yuborilgan ilk yo'lovchi fazo kemasi muvaffaqiyatli ravishda yerga qaytgan edi. Bu NASA sharqshi shirkat yordamida odamlarni fazoga uchirishni davom ettirishini anglatadi. So'nggi vaqtlarda Afg'onistonda bir qator davlat idoralari pashto va forsiy tillar bilan bir qatorda o'zbek tilida ham xabarlar bera boshlashgan. Bu bir tarafdan xush qarshi olingan. Ammo ayrimlar bu jarayon barqaror davom etishiga shubha bilan qaramoqdalar. Tilshunos Said Tojiddin Toshqin Bahoyi. Afg'oniston asosiy qonunining o'sha lojiga tomonidan tasdiqlangandan 16 yil o'tdi. Ushbu qonun asosida o'zbek tili ham 3-chi rasmiy til o'rnini egalladi. Lekin bu 16 yil o'tishi bilan endilikda davlat yuqori idoralari hozirgi kunda o'zlarining matbuot sohasida, ayniqsa o'sha elektronik nashriyot veb-saytlarida o'zbek tilida ba'zi xabar va ma'lumotlarni tarqatishi, bu menimcha shu sarmoyadorlik sharoitidagi tijorat e'lonlariga o'xshaydi. Ya'ni har bir idora o'zbek tilidan ham o'sha o'zlarini nufuzini, bozorini o'zbeklar orasida kuchaytirish uchun, ko'paytirish uchun bu amalga qo'l urganlar. Menimcha ushbu tijoriy raqobatlar yaxshi, tilni taraqqiyoti uchun yaxshi, lekin bu asosiy ish emas.
davlat o'sha asosiy qonunda qo'yilgan burchlarini bajarmay kelyapti. Mana 16 yil o'sha qonun tasdiqlangandan o'tib boryapti. Lekin o'sha yili boshlangan maktab kitoblari, ya'ni birinchi sinfdan boshlab tadrijiy shaklda shogirdlarga, o'quvchilarga yetkazish masalasi juda keyinga tushib qoldi. Ya'ni kitoblarni chopi 6 sinfdan yuqoriga o'tmadi. Holbuki o'sha Ma'rif vazirligida faoliyat olib borayotgan o'zbek tili va adabiyoti bo'limi 12 sinfgacha kitoblarni tayyorlab berganiga necha yillar bo'ldi. Qanday to'siqlar borligi bizga ma'lum emas. Ya'ni hech kim ham o'sha aybni o'z bo'yniga olmaydi, balki unga bu yo'q, pul yo'q, u yo'q, bu yo'q degan gaplarni nima qiladilar. Holonki Ma'rif uchun budjet bor, boshqa kitoblar uchun bo'lgan budjet o'zbek tilidagi kitoblar uchun ham bo'lishi tabiiy. Afg'oniston hukumatidan, ayniqsa o'sha Ma'rif vazirligidan va qolaversa o'sha jumhur raisidan bizni talabimiz shuki, mana shu to'siqlarni bartaraf etib, o'sha asosiy qonunda bo'yinlarga qo'yilgan burchni to'g'ri beg'arazona o'zbeklarni ham mana shu mamlakatni fuqarosi, shu mamlakatni vatandoshlari sifatida tan olib, bularni tili va adabiyoti taraqqiyoti uchun qadam qo'yishlarini talab qilamiz. Internetdagi xabarlarni albatta ko'proq yoshlar o'qiydilar. Ularning qator rasmiy va norasmiy safhalarda o'zbek tilida xabarlar berila boshlaganiga munosabatlari qanday? Yoshlardan ba'zilarining fikrlariga quloq tutamiz. Yashayotgan texnologiya asrida matbuot va ijtimoiy tarmoqlar juda ham ahamiyatli bo'lib ketgan va shuning uchun Afg'oniston xalqlari va hamda o'zbeklari ko'proq bu ahamiyatni sezib va shuning uchun ijtimoiy tarmoqlar va hamda o'zbek tiliga onlayn televizionlar va boshqa televizionlarga barnomalari bor, programmalari bor ilgari etadi. Juda ham ahamiyatli va arzishli bo'lgan. Shuning uchun hozirgi zamonda vaqtiki bizlar birinchi marta kiramiz va internet yo saytlarni tuzuvchi qilgan vaqtga axtargan paytda bizlar o'zbek tiliga ko'proq axtaramiz, chunki bu mavzuni axtargan bilan, bu mavzuni ko'proq qidirgan bilan bizlar istaymizki o'z tilimizga bir narsani o'rgansak va o'z tilimizga ko'proq bir narsani ahamiyati arzishini bilsak. Hozirda men xursandchiligim shu yerdaki, umuman ijtimoiy tarmoqlarda ko'raman, o'zim ham yozib turaman Facebookda, kirilcha ham yozaman o'zbekini albatta, lotincha ham yozaman va shunday forschasiga ham yozaman o'zbek tilini albatta. Boshqa ijtimoiy tarmoqlarga ko'ramanki, masalan, rasonalarga ko'raman, televizionalarga ko'ramanki, o'zbek tilini qo'llab turibdilar. Shuning uchun Afg'onistonga men juda ham xursandman, Afg'onistonga kelib hozir ko'rib turibmanki, o'zbek tilini ancha bo'lsa qo'llaydilar. Men demak, bundan ham ziyoda bo'lsa, chunki xalqimiz ko'p, o'zbek tiliga xalqi ko'p, o'zbek tiliga suhbatlashayotgan, o'zbek tilini qo'llayotgan kishilar ko'p, lekin qo'llash kerak. Men har bir yerdan ijtimoiy tarmoqlarda kirganimda birinchidan shu o'zbekcha matnlarga uchrayman va o'zbekcha matnlarni ochib ko'raman, o'zbekcha saytlar bor va ularni ochib ko'raman, o'rdan o'zbek bolalariki o'zbek matn o'zbekcha matnlarni yozgan va ulardan foydalanaman. Ko'p ham xursand bo'lamanki, ular shu ehsos va tuyg'ular bilan o'z tillariga yozadi, ijtimoiy tarmoqlarda qo'yadi, biz ham undan foydalanamiz va boshqalar ham undan foydalanadi. O'zbek tilining Afg'onistonda rivojlanishi darajasi sizni qoniqtiradimi? Bu borada fikrlaringizni BBC O'zbekning ijtimoiy tarmoqlar, jumladan YouTube kanali orqali bizga yuborishingiz mumkin. Endi BBC'da sport xabari. Barselona jamoasi rahbari Jose Maria Bartomeuning aytishicha, joriy iqtisodiy vaziyatda Neymarni Paris Saint-Germain jamoasidan qayta sotib olish imkonsiz. Unga ko'ra, koronavirus tufayli Barselona oxirgi oyda juda kam mablag' ishlagan. Xayr, omon bo'linglar.